sotilganlar ikinci kısmı 4 fevral 2023 yıl. Sotildim, kaytdım aka. Kaytdı. Neç pulda kaytdı? 1500'dan. Yil neçe? 17. Dava aka. 1500'dan kaytgan 2017. Qo'y barchangiz qarangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining ikinci kısmı bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa, xo'p, 4 fevral 2024 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, xudo xolasa qidirgan avtomashinalaringizni topasizlar. Xo'p, harakat qilganmiz, telefon nomerlarini olishga agar ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat, telefon nomerlariga telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. Xullas, taklif berish bizdan, qaror qabul qilish o'zingizdan. Musofirdagi aka-ukalarimiz ham sog' salomat oila bag'riga yorug' yuz bilan kirib kelishlik hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Qana videomizga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi Jack rusumidagi mikroavtobuslarimizni Photon, Dongfeng va Bao brenddagi mikroavtobuslarimizni Primoy Xitoydan nomingizga keltirib beradi. Xo'p, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bu keltirib berilayotgan texnikalarimizni, ehtiyot qismlari va gaz zapchastlari, gaz metan ustanovka hammasi propan o'rnatsa bo'ladi. Xullas, kalom promokod Bek Buxoro kanal nomidan skidka va bonuslarga ega bo'lasizlar. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkala qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Bek Buxoro. Aka, sotildim, qaytdimi? Qo'yib, trekerdan so'raymiz. Aka, treker premier nech puldan qaytdi? Sotildimi? Bu akajon 21600 qildilar. 21600 qildilar, berilmadi. 24 premier plus bu. Ha, premier plus, ha? Telefon nomerasiz ayting. 91lik. Ayting. 445-0204. Avtokirdan bo'ladimi aka? Bo'ladi. Mayli akajon, salomat bo'ling, ishlarga omad. Premier plus treker. Tog'a, assalomu alaykum. Sotildimi yo qaytdimi? Qaytdi. Hech bildan qaytdi tog'a? 6200. 6200dan yil necha? 53. 53 telefon nomeringizni ayting. 97 bilan 300-0032. Mayli, tog'a, salomat bo'ling. Shoshmang, shoshmang. Davay. Xo'p, Matiz kelyapti, Matizdan so'raymiz. Matiz olaman deyken akalarımız. Aka, sotildimi qaytdimi? Qaytdi. Hech bildan qaytdi aka? 3400. 3400 yil necha? 9. 9 telefon nomeri zaytingiz ayting. 99 bilan 418 40 74. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, mayli aka. Mana. Aka, sotildimi, qaytdimi? Nech puldan qaytdi? 1800dan. Yil necha? 13. Telefon nomeringizni ayting. 855 57 44. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. 97 kodlik. Mana. Sotildimi, qaytdimi aka? Hammasi zo'r dedilar, yo gap yo'q aka. Aka, sotildim, qaytdim Niva. Qaytdi, bermadim. Qaytdi, urbanmi bu? Urban. Ha, nech puldan qaytdi? 6000. 6000, yil necha? 13. 13, ha, telefon nomeringizni ayting. 93lik. 647 31 34. Davay, to'g'ri. Nimami, turbinami yo atmosfernimi? Atmosfer. Atmosferni. Davay, to'g'ri. Mana. Aka, sotildim, qaytdimi? Nech puldan qaytdi? Ha? 7722mi? 22-7700'dan qaytgan. Aka, sotildim, qaytdim, assalomu alaykum. Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 1200'dan. 1200'dan. Yil necha? 1900-2500'dan. Telefon nomeringizni ayting. 90'lik. 711-13-99. Avtokirdan bo'ladi? Bo'ladi. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mayli aka, salomat bo'ling. Mana ajoyib holatdagi Cobalt. Aka, sotildim, qaytdim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech puldan qaytdi? 9.5. 9.5, yil necha? 26. Telefon nomeringiz? 90'lik 636-1107. Mayli akajon, salomat bo'ling. Ishlaringizga omad. Nexia 3. Aka, sotilganmi bu? Yo'q. Mayli aka.
Hop, Spark'dan söyleyemiz. Spark hafta maçındamız. Akacan sotalım kayıttı mı? Hiç pulldan kayıttı. 6800. Yıl neçe? 2016. 2016. Telefon numarı aysa zaten. 91. 91'lik. 339. 31. 37. Kim gelme akıl biz alakaya çıkarsın. Mayla akıya salamat benim. Spark hafta maçındamız bana. Hop. Bana sılaka Matiz. Matiz gel yaptı. Aka sotildim qaytdim yaxshimisiz sog'ingiz yaxshimi? Nech puldan qaytdingiz? 3800. 3800 da yil nechchi? 2009. 2009 telefon nomeri aytsangiz ayting. 93lik. 93lik. 745. 745. 7939. 7939. Mayla akajon kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Matiz. Best. Xo'p, Nexia'dan so'raymiz. Aka sotildim qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 2200 şaşmayın şaşmayın. Telefon numarı zaten. Telefon numarı aitmadılar. 2200 ge Nexia 2. Nexia 1. Hop. Granta'dan söyleyemiz. Aka sotildim kayıttım yakışmışlar. Ne iş bundan kayıttı? 7150. 7150. Yıl neçe? 20. 20. Telefon numarı aysa zaten. 93'lik. 806, 030. Kraska Stoza. Mayla. Yok olgu benzin. Benzin. Davay. Bana. Lada Granta'nı. Yangilangani. Aka sotildim qaytdim yaxshimiz. Nech puldan qaytdi? 3.5. 3.5 yil necha? 9. Telefon nomeringiz? 406 8855. Nechilik? 91. Davay. Matiz. Ketdi. 1. Sotildim qaytdimi? 2700. 2700 yil necha? 3. 3. Barakasini bersin. Zo'r. 2700 ketibdi. Sotildim qaytdim bu. Neç puldan qaytdi? 3400 dan qaytdi. 3400 telefon nomeringiz yil nechi? 99 lik 073 5075. Yili? Yili men. Yili men. 99 lik kod telefon nomer. Aka sotildim qaytdimi? Qaytdi. Neç puldan qaytdi? 15.5. 15.5 yil nechi? 22. Telefon nomeringiz? 93 lik 682 0503. Aha. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana. Sotildim qaytdim aka. Qaytdi. Neç puldan qaytdi? 5.5. Yil neçe? 7. Telefon numarınız ayetin? 94'lik 777 5320. Davay, kamayıl. Salamat bile. İşler kavmat. Bana. Aka sotildim kayıttı mı? Neç puldan kayıttı? 4.000'den. 4.000'den kayıttı. Yil neçe? 2007. Telefon numarınız? 91'lik 922 1015. Aha, bana şu telefon numarıyla kalok açıkçası. Dons mu, sons mu? Dons ha, mail aka. Sons mu? Sons aka. Metanı bu. Davay. Aga sotildim qaytdim assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi? 12300 dan. Yil necha? 22. Telefon nomeringiz? 416 91 lik. 3176. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Men tan propan ha? Propan bo'ldi. Davay, salomat bo'ling. Cobalt. Aga sotildim qaytdimi? Sotildimi? Nechiga sotildi? Sir bo'lmasa. 12000. Yil necha? 19. 19 barakasini bersin avtomat. Davay. Salomat bo'ling. Mana. Sotildim qaytdimi? Neç puldan qaytdi? Töranimdan. Yil neçe? 11. Aha. Yil telefon nomeringiz aytsa ayting. 91 lik 977 34 44. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Mana. To'g'ri sotildim qaytdimi, yaxshimiz. Qaytdi. Neç puldan qaytdi? 5dan. 5dan yil neçe? 15. Telefon nomeringiz tez ayting. 93 484 00. Davay, mayli, salomat bo'lasiz. Ishlarga omad. Mana. Sotildim qaytdim aka. Qaytdi. Neç puldan qaytdi? 22'den. Tiko ha? Yil neçe? 98. Telefon nomeriniz? 95'lik. 779 00. Davay. Bana. Sotildim qaytdi mi? Toğ karamadın da mayli. Aka sotildim qaytdi mi? Aha. Sotuğa yemez aka mı? Kalay sor güzel şimdi. Çerçemeyi üstüme aka. Aka sotildim qaytdi mi? Neçiga oldu da sırbı mesela? 8-7. 24. Barakasını versin aga. Yaş gülleyin mininde. Zor. Yani boşunca. Bana. Aga sotildim kayıttı mı? Ha? Aynen. Neç puldan kayıttı? 4800. 4800 yıl neçe? 2015. 15. Telefon numarını tizleştirin. 90'lık. 415, 35, 75. Davay aga John Mayla. Matiz best. Bana. Kora Centra gel yaptı. Söyleyemiz olsun. Kora Centra kan neç puldan kayıttı? Aka sotildim qaytdim yaxshimiz. Neç puldan qaytdi? 15200. 15200 dan. Yil necha? 22. 22. Telefon nomeringiz ayting. 94 lik. 329
32 00. Propan, metan? Metan. Davay aka, mayli. Mana. Aka sotilim qaytdim, yaxshimisiz? Nech pullardan qaytdi aka? Narxidan yo'q. Yil bu otini nima buni? Elantra. Elantra. Yili nechi buni? 21. Telefon nomeringiz? 33 507 77 75. Nech pul bo'lsa beramiz? 19 bo'lsa beramiz. Davay aka, mayli. Salomat bo'ling. Qora Elantra. Aka sotilim qaytdimi? Qaytdi. Nech pullardan qaytdi? Ha? 5.5 odamız. Yil neçi bunu? 2009. Telefon nömeriniz? 4997680. Kod neçilik? 91'lik. 91'lik. 5.5'e gidin ha. 5.5'e gitti las etti bana. Sotilim kayıttı mı haka? Kayıttı. Hiç birden kayıttı. 3.5. 3.5. Yil neçi? 8. 8 ha? Mayla kacım. 3.5'den kayıttı. 2008. Matiz. Best. Cendra sotilim kayıttı mı haka? Yaşımız. Neç birden kayıttı? 10.5. 10.5'den. Yil neçi? 19. Telefon nömeri aytsaz ayting. 97 306 11 7. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Mana Choco Gentra. Aka sotildim, qaytdim, yaxshimisiz? Nech puldan qaytdi? 2900dan. Yil nechchi? 10. Telefon nömeringiz? 91lik. 4190029. Davay aka, mayli, salomat bo'lasiz. Tiko, Matiz. Sotildim, qaytdim aka, yaxshimisiz? Nech pulga sotildi? 6.5. 6.5. Yil nechchi? 13. 13. Barakasini bersin. 50 bin yürgen, 150 bin yürgen. Barakasını versin, zor haka. Sotilim kayıttım haka. Hop. Haka sotilim kayıttım, yakışımız. Neç bilden kayıttı? 9 binden. 9 binden, yıl neçe? 18. 9 binden kayıttı, avtomat. Kraskası rad mı? Kolunu rad mı? Neç bilimize beri varamız? 9200. Telefon nömeriniz? 90'lik, 298, 33, 34. Davay aka, mayli, salomat bo'lasiz, ishlaringiz qolmadi. Spark. Hop, keyingisi ham Spark. Aka, sotildim, qaytdim, yaxshimisiz? Qaytdi aka. Nech pullardan qaytdi? 7.5'dan. Yil nechchi? 14-15. Telefon nomeringiz? 90'lik. Aha. 080-322. Avtomat mı? Avtomat. Shoshmang, mashina o'rlagi ochiq aka. Mana aziz obunachilar, bunaqangi xizmatlarimiz ham bor, beminnat. Aka salomat bo'lasiz, ishlaringiz omad. Xavfsizlik uchun.